Assalomu alaykum, ko'pchilik yaxshimisizlar? Bugungi naq maydon programmamni ichib oldim 35-chi qadamliq edib. Bu naq maydonning asosliq temasi marhum, ya'ni shu tunugun bugun oyoqi shu to'r dunyoimizda to'xtamay shu to'g'riliq xabarlar chiqib, Twitterda ham Facebookda shu musibat xabarini hammaylar o'rtoqlashyapmiz. Hamda buningdagi ba'zi bir shubhalik ya'ni Mahmud Sulaymon naqshchi, ijodiyatchi, muzikant, kompozitor bu o'limi haqidagi xabarlarni ko'pchilik hammaylardan bahrlash jarayonida shu musibat xabar orqali shu Uyg'ur xalqimizningki beshiga kelayotgan kulfatlarni shuningdek misollarni to'xtamay O'shalarni misol qilish orqali texnik vakilligi beshimizga kelayotgan kulfatlarni texnik davron solaylik demoqchi. Oldi bilan Twitterga chiqib qarasak, Uyg'ur akademiyasininki Twitterni misolga olay bu yerda. Mana meniki Twitter hisobim Guli 780 deb menga shu sanab bo'ladi. Uyg'ur akademiyasininki chiqqan tweetida biz to'r dunyosidan donliq Uyg'ur naqshchi, ijodiyatchi Mahmud Sulaymonninki Urumchida dushanba kuni, ya'ni bugun 11-23 kuni 2020-yili 52 yoshida vafot bo'ldi. O'limi intayin suspicious, ya'ni odamni shubhalantiradigan taraflari ko'p. Shu to'g'riliq bir investigation ilib berishni talab qilamiz degandek shunday bir nimani yozmani chiqaribdi. Buningdan boshqa yana tweetlarni bahrilasam Mesela bu ündedarda tarqalgan Uyg'urlarimizningki yotgan yeringiz go'zal bo'lsin deb nurg'un shundoq postlar. Bizningki odatda Uyg'urlarningki qoidasi bo'yicha bir kim olamdan o'tgandan keyin biz duo qilamiz, duo qilgancha deydigan gapimizningki asosi shu. Alloh yotgan yerini jannat qilsin deymiz, lekin bu yerdagi jannat degan so'zi shu dinga munosabatli bo'lganligi uchun Uyg'ur millatimiz vatanda shu dinga munosabatlik har qanday bir yig'iz gaplarni deyishdimi intayin ehtiyot qiladiganligi. Shularni misolga ilib turib, mushlarni to'xtamay social mediada to'xtamay shu barmoqlarimizni mushlarga ishlataylik. Mushlar orqali mayli o'lim xabari bo'lsin, mayli boshqa ish qilib Uyg'ur munosabatli har qanday shu uchurlar bo'lsin, shu barmoqlarimizni shu Uyg'urlarimizningki beshiga kelayotgan kulfatlarni dunyoga anglitishda ishlataylik demoqchi. Endi bu tafsiliy mulohaza qilib deyilgan gaplardimi, masalan, mana qarab baxsak, referring jannat degan odatda consider a religious Islamic, ya'ni islom dinidagi jannat so'zini Uyg'urlar hozir intayin avaylab shunday so'zlarni qilishdi, navoda shunday gaplarni qilgan chog'da ended up in Chinese concentration camp, ya'ni lagerlarga borib o'g'nish deb tutib ketdi degandek shu haqiqatlarni yo'rtib berishda mushlarga barmoqlarimizni ishiltib to'xtamay davron solaylik demoqchi. To'r dunyosida, ya'ni social medianiki kuchi intayin kuchlik. Shu media orqali ovozimizni dunyoga anglitamiz, shu barmoqlarimizni shu media orqali shu Uyg'urlarningki kulfatlariniki beshimizga kelayotgan kulfatlarni dunyoga anglitishda biz chet eldagi, ya'ni diasporadagi Uyg'urlarningki vazifamiz. O'zimiz bu bir
bir tal ikki tal odamniki qilib qo'ygan ishiga u nimaga hisob bo'ldi deb o'ylab qolmang. Har bir Uyg'ur, bir odam, bir kuch. Bu kuchimizni social mediada ishlatishimiz kerak. Shundaq to'xtamay davron solishimiz kerak. Misol qilib baxsaq, masalan, oldin qatim shu Indoneziyadagi Uyg'ur qarindoshlarni vatanga yo'q sevayotganligi xabar chiqqandan keyin biz to'xtamay medialarda so'zlab bergandan keyin qanaqa bo'ldi? Cho'ng-cho'ng xalqaro xabarlarda medialarda chiqdi, xabarlarda Amerika shu siyosiy yo'llarniki og'zidan shundaq nimalar chiqdi, besim qilish orqali Indoneziya hukumatiga xitob qilganlik shundaq xabarlar chiqdi. Biz shundaq to'xtamay davron solsak, vari qilaversak foydasi bo'ladi. Ama ahli bor odam shu to'rdagi bo'layotgan gaplarniki isbotlarga qarab beqib ahli odam o'ylaydi. Ha, asli mundaqkan deb Xitoyniki yolg'onchiliklarini o'shani hammasini tushundiganlar chiqib turdi. Bugun shu qisqa naq maydon qilay deb buni ichib olgandim. Qayg'uli xabar hamma yerda shundaq hammamizniki ko'ngilni parakanda qiladi. Tor dunyosida nima shu kun tartibi bo'lsa, shu to'g'riliq bizmi tang ovoz chiqarishimiz, birlashib, shu hammamiz o'rtaq bir temada social medianiki kuchidan foydalanib, shu Uyg'urga foydali bo'lgan Uyg'urni qutqizib qoladigan, shu Uyg'urlarniki kulfatlarini dunyoga anlatadigan ishda shu social mediada to'xtamay mushtaq nimamizni, ovozimizni chiqarib turishimiz kerak. Ko'pchilikni Twitter ishlatishga chaqiraman. O'sha yaqin yoqqa bo'layotgan ishlarning ichida yana shu Indoneziyadagi o ishlar kun tartibdan qolgani yo'q. Onundan boshqa yana hozir Saudiya Arabistonda qarindoshlarimiz tutib qoldi. Ularni Xitoyga qaytarmaymiz degan xat chiqqan taqdirda Saudiya Arabistonga ishonishga bo'lmaydi. Biz yana davomli social medianiki kuchdan foydalanib, nima qilishimiz, o'shunday ovozimizni to'xtamay chiqarishimiz, davron solishimiz kerak demoqchi yana. O'zimizni o'zimiz qutuldirmasak, Uyg'urlarimiz o'zimiz o'zaro shundaq davron solib, social mediada bir xil kuch hosil qilib, bir kompaniyalarga shundaq aktiv qatnashsak demoqchi. Bunday bo'lsa bugungi programmam tugabdi, shu 10 minutlik, bir necha minutlik deb o'ylagandim. Ko'pchilik mayaga kelgan qarindoshlar sizlarga mamnunlarga rahmat. Hozir 10 aylan bormi? Zulipar, Rozi, yaxshimisiz? Brave, good evening. Good evening. Mushu musibatli xabar bilan bir qatim naq maydon qildim. Ko'pchilikka manglar duolarda birga bo'laylik. Mardon Arkin, yaxshimisiz? Duolarda birga bo'laylik. Vatandagilar yotgan yeringiz go'zal bo'lsin deb duo qilgan bo'lsa, shularning o'rnida biz yotgan yeri jannatda bo'lsin, yotgan yeringiz jannatda bo'lsin deb biz necha qitimlab duo qilaylik. Vatandagi xalqimiz uchun biz duo qilaylik. Ko'pchilikimiz omon bo'linglar. Hozir bu yerda kech bo'ldi, kechroq chiqib qoldim. Odatda meniki naq maydon taqtishim shu mayaniki vaqti bo'yicha atgan soat 10 dan tortib 12 gacha bo'lgan oraliqdagi vaqtda naq maydon qiladim. Bugun sal kechroq naq maydon taqtib qoldim. Undaq bo'lsa, atki programmani ko'rishaylik. Naq maydonning shundaq inkaslarni yozish orqali o'zaro fikrlashgach, o'zaro ovozimizni shundaq social mediadagi naq maydon paranglarida, social mediadagi har qaysi platformalarda ovozimizni to'xtamay shundaq dunyoga anlatib turaylik demoqchi. Bo'ldimsa, xo'sh omon bo'linglar. Atki programmani ko'rishaylik.